Maybach nomli уголок imizni Qo'qon shahriga olib kelib o'rnashtirgan. Xudo xohlasa, 3 ta пуфик i bor. Ножка lari 100% o'ng'at. Eshitib ko'ring, sifati, materiallarni ko'ravering, qimmati yaxshi materiallardan. Xudo xohlasa, bu akamizni заказ bo'yicha Qo'qon shahriga olib kelib o'rnashtirdik, xudo xohlasa. Ko'raveringlar. O'zlari bor edi, tanladi, yana заказ berdi, o'zlari borib ko'rdi. Ish o'ta ma'qul. Xudo xohlasa, butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка larni qilib beramiz. Спинка lar orqaga suriladi. Mana qo'l bolishlari ham suriladi. Xudo xohlasa, yondik tomonlarini ham ko'ring, mana patinadan o'ta chiroyli, go'zal qilib ishlangan. Sifatlarini, ножка lari yong'oqda. Ichlari 100% сосна da albatta. 375 ga 265 lik. Xontaxtamiz 195 ga 90 lik. MDFdan 100%, ko'raveringlar, sifatini o'ta a'lo darajada. Butun O'zbekiston bo'ylab kelishgan holatda доставка larni qilib beramiz. Yumshoqligini ko'ring. Operator, yaqinroqqa keling mana. Xudo xohlasa, bunimiz mana olingan holati mana. Xohlovchilarimiz замок li shunday kirgizib qo'yadi mana. Bu tomon замок li mana. Mana shunday yechib turib mana foydalanaveradi. Kimga shunga o'xshagan xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sifatiga kafolat beramiz bu ishlarimizda. 5 yilga garantiyasini beramiz. Kimga yoqqan bo'lsa, bittadan layk turib qo'yasizlar. Uyda egalariga o'ta ma'qul tushdi, Xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar.